Yaqinda ustozlarimiz bilan ko'rishganimizda bir ajoyib voqea bo'ldi. O'zim uchun bir qancha xulosalarni olgan bo'ldim. Shularni bugun ulashmoqchiman. Odatda ustozimizni ziyoratiga ko'rgani boradigan bo'lsak, shogirdlarning hammasi jim o'tirib tinglashga odatlanishgan. Ustozlarimiz o'zi ham shunday o'rgatishganki, ustozlarimizni yoniga borsak, baliqqa o'xshab jim o'tirib eshitar edik deb o'zlari bizga ta'limini berishgan. O'shaning uchun buni eshitgan hamma shogirdlar jim o'tirib tinglashga harakat qilishadi. Bir voqea bo'ldi. Oramizda birinchi marta ustozdan dars olgani kelgan kishi bor ekan. Birinchi marta ko'rishib turibdi. Va tabiiyki u bolada savol juda ham ko'p. To'xtovsiz savollar beryapti. Ustoz gapirib turgan o'rinlarda ham ba'zida qo'shimcha savollar berib qo'yapti. Ana o'shanda ustoz bir yaxshi gapni aytdilar. Siz ilm o'rgangani keldingizmi? Ilmni boshi sukut deydilar ustozlar. Shuning uchun sizga eng katta nasihatlardan biri sukut saqlab eshitishni o'rganing deb aytdilar. Juda samimiylik bilan bu maslahatni berdilar. Menimcha haligi yigitga ham juda katta dars bo'ldi deb o'ylayman. Juda manfaatli bo'ldi. Ulug'lar ilm olish tartibotini tushuntirar ekan, birinchi navbatda sukutdan boshlaysiz deydilar. Ilmning avvali sukut, so'ng uni eshitish, so'ng uni yod olish, so'ng unga amal qilish, so'ng uni boshqalarga ulashish bo'lar ekan. Mana shu ketma-ketlikdan o'tsagina insonda ilm hosil bo'ladi. Bizni kuzatayotganlarning orasida oliygohlarga tayyorlanib yurganlar, repetitorlarga borib, ustozlarga shogird bo'lib, ilm o'qiyman deb yurganlar bo'lsa, mana shu tartibotni hayotimizda joriy qilib olsak, ilm olishda ko'p muvaffaqiyatlarga erishar ekanmiz. Demak, birinchi navbatda sukutni lozim tutishimiz kerak. Ustozlar aytardiki, har doim darsga kirar ekan, baliqqa o'xshab olish kerak shogird derdilar. Baliq qanaqa tinch, sokin bo'ladi-yu, ana o'shandayin o'zini o'ta sokin, vazmin tutishi kerak bo'lar ekan. Undan keyin uni eshitish. O'quvchilarimga ko'p dars paytlari aytaman. Jim o'tiribdi degani har doim ham yaxshi dars qilyapti degani emas deb qo'yaman. Ya'ni jim o'tiribdi degani, agar jim o'tirgan bo'lsa-yu ustozni eshitmayotgan bo'lsa, biz buni bilim olyapti deya olmaymiz ekan. Ikkinchi sharti eshitishni o'rganishimiz kerak. Shu darajada diqqat bilan somiy bo'lib eshitish kerak ekanki, hatto ustoz so'zni boshlagandan to yakunlagunga qadar bo'lgan nutqni yodlab olishga harakat qilish kerak. Mana shu qasd bilan ustozni tinglab o'tirish kerak. Va eshitgan so'zlarini imkon qadar yod olishga harakat qilish kerak. Ko'p aytamiz, eshitgan narsalaringizni eng yaxshilarini yozib oling, yozgan narsalaringizni eng yaxshilarini yodlab oling deymiz. Har doim yodlashni qasdida turishimiz kerak. Ana undan keyin yodlagan ilmlarimizni hayotimizda qo'llab boshlashimiz kerak. Qaysiki ilm agar unga amal qilinadigan bo'lsa, har doim foyda beradi. Inson bir ilmni o'rgansa-yu, agar unga amal qilmasa, foyda bermaydi, balki u zarariga ham xizmat qilishi mumkin ekan. O'shaning uchun bir ilmni jim o'tirib, eshitib, o'rgandik, yod oldik, endi uni amaliyotiga kelishimiz kerak. Amaldan keyin esa uni ulashish keladi. Mana shu juda ham muhim qismi. Ilmni ulashish amaldan keyin kelyapti. Bundan xulosa qilamizki, inson amal qilgan ilmlarnigina boshqalarga ulashishi mumkin ekan. Amalsiz aytilingan gap odatan beta'sir bo'lar ekan, uni eshitgan odamlar foyda olmas ekan. So'zlarimiz zalvorli bo'lishini istasak, boshqalarga ta'sir qilishini, boshqalarga manfaat yetkazishini istasak, birinchi navbatda uni amaliyotini qilishimiz kerak ekan. Har qaysi so'z, har qaysi ilm unga amal qilingan holatda ulashilarkan, bu foydali bo'ladi, bu boshqalarga ta'sirli bo'ladi. Ustozdan so'rashadi-da, bizga ko'p bilimlar o'rgatasiz. O'zingiz mana shu ilmlarga amal qilasizmi, yo'qmi deb so'ragan paytlarida bir ustoz javob bergan ekanlar. Agar men aytayotgan gaplarni eshitganingizdan keyin hayotingizda ozgina bo'lsa ham nimanidir o'zgartira olgan bo'lsangiz, demak bilingki men ularga amal qilaman. Agar o'zim amal qilmaydigan gapni aytganimda u sizga ta'sir qilmas edi degan ekanlar. Hammamizga mana shunday sukut bilan ustozlarni eshitish baxtini, eshitgan so'zlarini yod olish baxtini, yod olgan ilmlariga amal qilib, undan keyin uni boshqalarga ulashish baxtini nasib qilsin. Foydali bo'lgan bo'lsa, xursandmiz. Salomat bo'ling.